Uchyapti, ey. Hayotni qadriga yetishyapti, uni qaranglar. Voy, odamni ko'zini kuydirib, mana shu shartmi hozir, shu ish shartmi? Biz, man aytdim, tinmasdan bugun shanba yakshanbaligiga qaramasdan hayvondek ishlab yuribmiz. Damni olib yotishibdi. Ko'z kuyadida, keyin ko'z kuyadi. Bekor tug'ildim, abort qilishsa bo'lardi. Nimaga tug'ildim degan savollar tug'ilaveradi, miyada aylanaveradi. Dam olib yotishibdi, biz ishlab yotibmiz. Bu nohaqlik, bu qonun qoidaga to'g'ri kelmaydi. Yevropa odamlarni hurmat qiladi, haligi so'z erkinligi berilgan deydi. Biz yaqinda bosh ko'taramiz, bu bo'lmaydi bu. Biz yaqinda bosh ko'taramiz, to'g'ri kelmayapti bu, hisob kitobga ham to'g'ri kelmayapti. Bittasi ishlasa, bittasi dam olsa, bittasi ishlasa, bittasi dam olsa, u to'g'ri kelmaydida. U bitta kameralarni qo'yib qo'yibdi.